Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 29-iyun, haftani yakshanba kuni. Mana Hayatjon akani paypah do'konchasidan ko'rsatyapmiz. Paypahlarni eng arzoni 1,5 mingdan boshlanadi. 1,5. Necha pulgacha? 4 mingga. 4000 so'mgacha ekan. Pachkada, o'sha bir pachkada 10 ta bo'ladi hozirgi vaqtlarda. 12 taliklar ham bo'ladi. Bor. 12 taliklari ham bor ekan. Мужской. Qani, yangi uylangan kuyov bolalarga qaysini ko'rsatasiz? Yangi uylangan kuyov bolalarga mana buni ko'rsataman, mana. Ketib yuboryapti. O'zi ushlab turingda, teskari o'qib qolibdi. Rasmini to'g'irlab tursinlar mana. Buni ko'rsatamiz. Atirda hidi keladi. Bundan ham keladi. Ha. Mana bunisidan ham keladi. Qani, bitta ko'rsating shular. Mana, yozib ham qo'ygan o'zi. Ароматный deb. Yaxshi. Yangi tug'ilgan chaqaloqdan boshlab yoshi katta Kampirlargadir, chollargadir bor. Kerak bo'lsa, o'lim to'shagida yotgan odamgadir bor a paypah mahsuloti. Shunaqami, Hayatjon aka? Aha, shunaqa. Bo'ldi, nomeringiz nechi? 97lik. 97lik. 334. 334. 62 44. 62 44 ga telefon qilaverasizlar, mana shu ma'qul kelsa. Doniyorjon Sherxon deganlar. Ha.